Yaqin bir qarindoshimiz betob bo'lib qoldilar. Ularni hech kim tuzata olmadi. Shunda bir kishi siz bo'yningizga olishingiz kerak deb aytdi. Ular kinnachilikni bo'ynilariga oldilar va eng qizig'i shu bilan tuzalib ketdilar. Endi esa otaxonlarim o'qishyapti deb insonlarni davolayotgan emishlar. Bunday holatlar diniy adabiyotlarda qanday ta'riflanadi? Bu savolda ehtiyotsizlik bilan ishlatilgan jumlalar ham bor. Misol uchun ularni hech kim tuzata olmadi degan gap, ya'niki bemorni tabib yoki davolovchi tuzatmaydi. Bemorni bemor qiladigan ham Alloh, uni tuzatadigan ham Alloh, shifo davo beruvchi zot Allohning o'zi. Tabib, davolovchi shaxslar esa ana o'sha narsaga sababchi bo'lishadi, xizmatchi bo'lishadi xolos. Haqiqiy davoni Alloh taoloni o'zi beradi. Keyingi mulohaza qilinadigan joy, bunday holatlar diniy adabiyotlarda qanday ta'riflanadi? Ya'ni buni ta'riflanmaydi, balki diniy kitoblarda, fiqh kitoblarida, boshqalarda bunaqa narsalarning hukmi aytiladi. Ta'riflanadi deyilmaydi. Xo'p, endi savolni sulbiga, javhariga qaytadigan bo'lsak, bu yerda e'tibor berish lazım bo'lgan narsa o'sha bo'yniga olish degan narsa. Ya'ni ko'p holatlarda ba'zi bir odamlar o'zlarini g'ayrioddiy sezib qoladilar. Quloqlariga har xil ovozlar kelishi, ko'zlariga ba'zi bir narsalarni ko'rinishi, xayollari turli taraflarga burilishi va hokazo holatlar bo'ladi. Tabiblarga borsa, shifoxonalarga borsa, mutaxassislar ko'rib, jihozlarida tekshirib bilishganlaridan so'ng sizni dardingiz bizga oid emas ekan. Bizni mulohazamiz bo'yicha siz sog'siz. Hozirda ba'zi birlar bir o'qitib olsangiz yaxshi bo'ladi degan gaplarni ham gapirishyapti. Ana unda nekan o'shunaqa bo'yniga oldi degan gapni o'sha baxshilik qilib yurgan, shunaqa kinnachilik qilib yurgan yoki dam solib yurgan ba'zi bir kishilar taklif qiladida, mana shu savolda aytilgan vaziyat vujudga keladi. Otaxonlarim aytyapti, odamlarim xabar berdi, parilarim buyurishdi kabi gaplarni hammasi, haligi holatlarni hammasi shariatga to'g'ri kelmaydigan narsalar hisoblanadi. Agar haqiqatdan hayoldan tashqari bo'lib haqiqatda shundoq bo'layotgan bo'lsa, ularga jin tekkan holati bo'ladi. Jin bilan gaplashish esa shariatda mo'tabar narsa emas, balki kishini shahodati qabul bo'lmaydigan darajada pastga tushiradigan holat. Ya'ni jin bilan gaplashganlikni da'vo qilayotgan, gaplashib yurganligi isbot qilingan odamlar ba'zi bir shar'iy hukmlarda guvohlikka, shohidlikka o'tadigan bo'lsa, guvohligi qabul qilinmaydi. Chunki jinlar yolg'on gapirishi turgan gap, ular bilan gaplashib, gapini birovlarga aytib yurganlar ham yolg'on gapirishi haqiqat. Yolg'onchi esa guvohlikka yaramaydigan kishi hisoblanadi. Mana shu ma'noda bunaqa narsalar bilan faxrlanish, maqtanish yoki qandaydir bir boshqa ma'nolarni kishilarga talqin qilish mutlaqo noto'g'ri. Bunday holatlarda tavba qilish, pokiza yurish, ibodatni ko'paytirish, Allohdan shifo so'rash ma'nolarini katta e'tibor berish kerak.